Salom, jigarlar, sizlar bilan Blazer PUBG. Bugungi videoda 900 balansni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. 900 balansimiz bor. Sizlarga video boshlanishidan oldin Telegram kanalimni tavsiya qilib ketaman. YouTube'ga kirsanglar, YouTube'ga kirib, videoga like va obunani bosib qo'yinglar, jigarlar. YouTube kanalimdan topsanglar bo'ladi. YouTube'da Blazer deb yozsanglar, kanalim chiqadi. Kanalga kirasizlar, obuna va laykni ham videoga bosib qo'yinglar. Mana bunday bossanglar, mana Telegram kanal chiqadi. Bitta bossanglar, Telegram kanalga olib kelib ketadi. Jigarlar, tushundinglar degan umiddaman. Telegram kanalda har kuni 99lik qanaqadir promokodlar tashlayapti. O'zim ham tashlayapman, adminlar ham tashlayapti. Xullas, o'tinglar, yaxshi bo'ladi. Bo'lmasa videoni boshladik biz. Xo'p, 900 balansga biz birinchi bounty ochib ko'ramiz, jigarlar. Bountydan hozir beramikin? Perchatkani kim tushiribdi? Toshqobilov tushiribdi. Qoyil. Taktika bilan Bismillahirrohmanirrohim. Go. Mana shu 1% bo'lsa, plyus bo'lib ketadi. Mana bu Deagle'ni bersam. Nechi bu silent? Voy, bu yomon. Da 51. Yana bittaga yetadi, yana bitta ochib ko'ramiz. Sababi bounty berish kerak. Nima bermayapti, bilmadim. Давай yana bitta ochamiz. Так, bounty ochmadik, sababi bu bermaydi shekilli. Mayli, ochamiz. Berish kerak bitta bo'lsa ham. Ne bo'lmasa go. Kichik hafta ochamiz endi yana. Go. Bismillah. Deagle'lardan ber, movilardan ber. Qizil narsa ber. Bu ham minus a. Yo'q, plyus, jigarlar. Oy oy, 143. Bitta. Так, buni olib qo'yib turaveramiz bo'lmasa. Inventarimizda hozir. Так, mana shular bor. Hozir ochib turamiz. 50 bo'lsa ham plyus. 900 balansi 800 oldi. U yoqda 100 minus, plyus. Hozir keysga kirib tezroq nima qilmasam bo'lmaydi. Jigarlar, endi biz Genshin Impact degan o'yindan keys ochib ko'ramiz, chunki mana shu keyslar ham yaxshi narsa, yaxshi beradi. Bu yerda Paimon degan keysimiz bor. Shundan bitta tavakkallik ochib ko'rishimiz kerak. Bu juda qimmat keys bo'lishi kerak, bilsam. Qimmat, да. 180 ta anaqa almazi necha bo'ladi, bir 400 yo 300 bo'ladi. Qarang, bismillahirrohmanirrohim. Да, 300 bo'lar ekan. Mana shunaqalaringdan ber, mana kamonlaringdan. Yo'q. 900 jigarlar. 132. Nechiga oqizdi? 90 ga ham oqizdi. Qani, yana bitta ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim deb. Qatyapti-yu. Ha, 1 minut, jigarlar. Так, yana kirib oldik. Internet yomon qatyapti, jigarlar. Telefon ham yomon qatyapti, issiqda. Вообще bo'lmayapti. Shuning uchun videoni uzib-uzib qo'yyapman. Bismillahirrohmanirrohim. Bu keys bizga minus bo'ldi. Ko'ramiz endi plyus beradimi, yo'qmi. Так, nechi berdi? Voy, yana shuni. Jigarlar, yana shuni berdi. Мусор, мусор. O'rta xat ochib ko'rish kerak endi. Bismillahirrohmanirrohim. Oxirgi umidimiz, bermasa chiqamiz, jigarlar. Вообще minus bo'ladi. Bermasa chiqamiz. Yo'q. Minusmi bu? Бля, 75. Мусор ekan, bolalar, ochmaydi. Bir balo qilib ko'tarishimiz kerak endi. Uni sotaylik-da. Sotaylik-da endi. Bitta yaxshiroq keys ochaveraylik. Plyus qilmasak bo'lmaydi, jigarlar, bu. Bitta jigarimiz Zerod akkauntini. Aka, ochib bering. Ishonchini oqlamasak bo'lmaydi, jigarlar. To'g'rimi? To'g'ri. Like, obuna bosib qo'yinglar, jigarlar, videoga. Obuna bosmaysizlar, bilaman, просто layk bosib qo'yinglar, video ko'proq odam ko'rsin. Mana, bismillohi rohmanir rohim. Hoppa, mana shu pichoqlar berib bo'lsa. Nechi bu dragon? Qol, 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 qol. Voy, minus ekan. Qolma. 150 yoshdagi uyatmaydi ham. Bismillohi rohmanir rohim. Nimasi bor mana? 540 deb. Vuy, mifiklarni qaranglar. Мусор, просто мусор. Shu nima bermayapti bu keyslar. Har kuni Zidan ochaman, jigarlar. Zidanni olib ketmasak bo'lmaydi. Oxirgi umidimiz. Oxirgi umidimiz, jigarlar. Zidan bitta ber bo'ldi. Jigar, sendan rozimiz, Zidan. Zidan aka. Bitta bering, aka. O'rtalikka qo'yaveramiz. Qani 5 4 3 4 3 4 1. Bismillohi rohmanir rohim, jigarlar. Go. Championat bersinda. Xafa bo'lib qoladi obunachimiz. Nechi bu Aker Riot? Yaxshi, 1200. 1200 mana, jigarlar, comeback mana. Bittada comeback mana. Zidan bizni qutqardi va nihoyat. Uf, oqib ketayotgandik, jigarlar. Oqayotgandik. Zidan aka qutqarib qoldi. Дальше davom etamiz. Qani moni ham olib qo'yaylik. Bundan ham yaxshiroq berib bo'lsa, qaranglar. Tepa, o'rta, past. Nechi bu? 13 past bo'ladi. Mayli, mayli. Chiqsa 23 qilsak, oni berar ekan. 24 qilsak, bitta keysga promokod berar ekan. Hop, shuncha balans. Keyin nima ochsak bo'ladi? Qaranglar, Robloxdan buqa ochamiz. Yaxshi ko'raman-da buqani. Bitta ochaylik. Hech haligi nima qilmagan, minus qilmagan, Xudoga shukr. Xudo xohlasa minus qilmaydi. Jigarlar, ko'pchilik aytyapti buni qimor, qimor deyapti, lekin qimor emas, uni boshqa blogerlar ham aytgan-u. Qimor emas bu narsa. Biz promokod orqali ko'taryapmiz, UC chiqaryapmiz. Bunaqa pul tikib pul olmayapmiz-u. Yaxshiroq narsa ber. Voy, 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 voy. 200, voy billa. 100 minus edi. Tak, bitta beradi, qochamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Bunaqa ultimatelaringdan ber, onlaringdan 03 40 0 43 hozirlar. Nimaga, nimaga? Billa 700 qoldimi? O'rta ochib ko'raman. Bismillahir rohmanir rohim. Ko'zlardan ber mana. Qora ko'zlar. Ultimate ber. Qol, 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 qol. Xudoga shukr. Voy, minusmi bu ham? Voy, billa yomon yedirdi-ya. Kichik hatto oxirgisini ochamiz, qochamiz. Qani bismillahir rohmanir rohim. Bitta berish kerak edi mana ultimatelardan. 3% ekan. Berardi, hozir bermay qo'yganmi? O't, o'tib ket. Billa musor billa. Roblox musor. Ochmanglar, 300 balans, 1200 balansimiz bor edi. Bo'q qilardi. Ochmanglar uni. Qaytib ochmaymiz biz ham. Roblox bermay qo'yibdi. Tak, mana shundan bitta nosh chiqarib olsak, plyus bo'lib ketadi. Bismillahir rohmanir rohim. Charm tig'lari nechi bu? Yaxshimi? Yo'q, yomon ekan. 214 minus bab. Minus berdi bab. Hop, endi nima qilamiz? Topinglarchi endi PUBG'dan keys ochish kerak. PUBG qutqarar biz, ha? Endi Zidan yaxshi beryapti. Mana shu payt video to'xtatishim kerak edi. Plyus qilganda edi. Ну, xudo xohlasa, hozir yana comeback bo'ladi, jigarlar, qarab turinglar. Qarab turinglar, jigarlar. Sizlar просто tomosha qilinglar. Tomosha. Sanuk keysida ochamiz. Shu keys yaxshi deb o'ylayman. Qutqarsin bizni shu keys, qani. 5 3 4 1 3 4 1 qilib, bismillahirrohmanirrohim. Bitta mana shunaqa mifiklaringdan ber, bor. Mifik, mifik, mifik. Mifiklaringdan ber. Voy. Ну, plyus a? Так, plyus ozgina. Yana bitta ochsammikin yo chiqsammikin? Bismillahirrohmanirrohim. Go. Voy, berma shulardan, mollardan ber. Mifik ber, mifik ber, mifikda qol. Bosganimni berdi-yu. Oxirgisi ochaman, chiqaman, jigarlar. O'rta xatda ochamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Oqdi, jigarlar. Bu qoraga qaytib ochmanglar. Maslahatim, qaytib ochmanglar. Sanok bitta bergandan qochish kerak ekan. Juda omadsiz open case bo'ldi bu. Yo'q, hali omadimiz kelganda yaxshi case ochishni bilmadik, to'g'risi. Qaysi case ochishni bilmadik. Bu qadar pulimizni ko'kka sovurdik. Berib qolar degan umid bilan. Yaxshiroq narsa bersa comeback bo'lardi desam, bermadi baribir. Stikerini beryapti. Eng musor stikerini. Puli ham chiqmadi. Bu qo'l. Jigarlar, voy, voy, ham 3 ketib bo'pti-da. Tikmoqchi edim. Tak, 14 26. Bam, bam, bam. Bir. Давай. Давай mana shu yerda. Zo'r. Ya, musor. Oqqizdi. Hali, jigarlar, video tugatamiz shekilli, чё-то hidi kelyapti. Videoda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Barchalarga rahmat, jigarlar. Sizlar bilan Blazer bo'ldi. Videoga like bosib, obunani bosib qo'yinglar, jigarlar. Hammalarga rahmat. Hech nimamiz qolmadimi bizni? Da, hech nimamiz yo'q. Mayli, jigarlar, hammaga xayr.